يقرقان بين الله ولرنا كتر دي خل أتاك
يتعمي بكل لرقة بغري قريع عمر كل كتكر يتعمي بكل لرقة بغري قريع عمر كل كتكر فصل بحار استمرم قل قل
gözümüze arsayın eylerim el bilinmesi. Ay ama yoqimli ishtaha, baxtlilar yana bir bor barchangizga yor bo'lsin azizlar. Umr nima, ey inson? Umr o'tib ketgan qush. Armon nima, ey inson? Armon esdan chiqqan tush. Omad nima, ey inson? Omad yurgan yo'lingdir. Orzu nima, ey inson? Ikkala sog' qo'lingdir. Albatta azizlar, bugun Hoji Qurbon akamiz mana shunday davru davronlarini yo'llardagi Issatoy onamiz bilan birga farzandlariga
qadrdonlariga sarbonlik qilib baxtli hayotlarini davom ettirayapti. Qolaversa, jondan aziz Allohimning buyuk ne'matlari dilbandlarini duogo'y sevimli mehri daryo poy jannat ota-onalari Bahodir akamizga, Dilafruzxon opamizga, Moh Chehraxon opamizga otalarini Hoji Qurbon akamizni tavallud ayyomlari muborak bo'lsin deymiz. Albatta azizlar. Otani ota deb padar deydilar. Duolari osmon qadar deydilar. Otasidan duo olgan har bir qobil farzand bu dunyoda murodiga yetar deydilar. Hayotimizdagi beminnat duogo'ylarimiz, ota-onalarimiz to abad dunyo turguncha tursinu bizdek aziz farzandlar tabarruklarimizni duolarini olib yurishligimizni Alloh nasib qilsin. Azizlar, yana bir bor xayrli kech, yoqimli ishtaha, a'lo kayfiyat tilayman. Barcha-barchaga baxt hamrohligida davramiz markaziga Mansur aka Ishonqulovni taklif qilaman. Marhamat, tantana muborak bo'lsin. Darar. Assalomu alaykum. Aziz mana shu yerda o'tirgan barcha qatnashchilarimiz, mehmon va mezbonlar, Arabxona ahli, uzoq yaqindan kelgan mehmon va mezbonlar, bugun eng mana shu Arabxonani ko'zga ko'ringan yigitlaridan do'stimiz Hoji Qurbon, ham do'stimiz, ham ukamiz, ham akamiz, bu kishini 60 ga kirgan yubileylari. Endi ustozimiz aytganlaridek 40 yilda bir yigit kelar dunyoga. Yigit yuzini yerga qaratma falak, yer chizib qolmasin xalqi qoshida, bo'lar bo'lmas ishga qilmagil halak. Ilohim, mana shu yerda o'tirgan insonlarni xonadonlarida to'ylar bo'lsin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsalaringiz, niyatlaringizga yetinglar. Sizlarni hammalaringizni nomingizdan mana shu do'stimizga, ukamizga, akamizga ilohim mana shunaqa ko'p yana umrlarini ko'rib xonadonlariga topgan tutganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Sog' salomat bo'linglar. Endi hamma bir to'yga mi niyati bilan keladi. Biz ham bu yerda ko'p san'atkorlar. Mana Qodir aka Mirashurov bu yerda Tojikiston, O'zbekiston, mana bu yerda Toshkentda ham kelgan. Hozir aytayaptilar, yana ko'p bu yerda san'atkorlar. Mayli, endi navbatni berganda gapni ko'p qilmasdan bir ikkita tabrigimizni aytamiz. Sog' bo'linglar. Haydamining ham ul arodan izle
دنگیز شو قشق اتايلاب شو انسان اچون دو اند کمچیلیک بسا عذر منا شعرنی یازدم منا شو ارتلاب یازوب سنسز سنسز کوزونگه هرگیز Sensiz gözümge hergiz Körünmez cahan ey dost
جهان بلکی تنده گر بلسه یز جان ای دوست دوستارینگه بو فیلین بیوفالیک ایمسمی جانگه جبرین ارتردین آچگنده زبان ای دوست مفتوم قلی بر مخلوق من دوستیم سن دوستم من دوستم سن دوستم گردیسن کرگین یوک گردیسن کرگین یوک براین قیان ای دوست گردیسن کرگین یوک براین قیان ای دوست ای دوست Yeah.
digirih bir tarzı Şun navayı köylini Digirih bir tarzı Bunda etkinçe hayatım Dahri dünyanın tüzü Bir men çarem asbabım tüzi İş kızar etken gezülm etmen Terahım kürgezi Hoş buldum ben bir men çarem asbabım tüzi İş kızar etken gezülm etmen Terahım kürgezi İş kızar etken gezülm etmen Terahım kürgezi Rahmat e'tiborlaringiz uchun boyagi aytganday bu yerda ko'p mehmonlar kelgan. Navbatni endi yana mehmonlarga beramiz. Yana bir bor barcha mehmonlarimizga, hurmatli janoblarimizga xayrli kech deymiz. Aslida bu dunyoning tirgaklari, bu hayotimizning ishonchlari, bu olamni yelkasida asqar tog'lari bilan ko'tarib, mas'uliyati bilan Barchaga oilasiga bosh-qosh bo'layotgan akajonlarimiz, dodalarimiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta azizlar. Erkaklar bo'lmasa aytilmas azon. Erkaklar bo'lmasa qaynamas qozon. Erkaklar bo'lmasa uylov bo'lmaydi. Erkaklar bo'lmasa mo'ylov bo'lmaydi. Erkaklar bo'lmasa shapaloq qayda? Erkaklar bo'lmasa, chaqaloq qayda. Doimo dunyoning hurmatida yursin erkaklar. Bu dunyo turguncha tursin erkaklar. Shu jumladan Hoji Qurbon akamiz ham bu dunyo turguncha turishligini Alloh nasib qilsin. Sizlardek qadrdonlari baxtli lahzalarda, hayotlarini ibratli damlarda ham yonlarida safdosh bo'lishligini nasib qilsin. Azizlar davramizga bugungi yubiley tantanasi bilan tabriklash uchun Xorazm viloyatidan tashrif buyurgan davramizni hurmatli, qadrli mehmonlari Xorazm bulbullaridan Faxriddin akamiz Jumaniyozovni davramizga sahnamizga taklif qilamiz. Marhamat san'atkorlar. Avvalo assalomu alaykum. Hurmatli to'yimiz mehmonlari qolaversa Xorazmchasiga gaplayman. Hoji akamizni, hajamizni tabriklash uchun bizlar yana Xorazmdan keldik. Hoji, endi sizni ukangizmiz. Shuncha sizga Alloh taolo tabriklab kelinimiz bilan qo'chaqaragaysiz. Sizni 60 yoshingizda keldik, Xudo xolasa 70 yoshingizda ham. Yo'roq otamizning yoshidan kelganda ham kimakin Alloh muyassar etsin. Hamma vaqt kelinim bilan Vaqtli uzoq umr ko'ring endi. Sizni tabriklar. Yasud. Xorazmliklar nomidan. Zarpa ustoz sizni toringizdan olib turdik. Toringizdan olib turdik. Maylimi? Endi hajamimizni tarafidan binavon Xorazmga yaqin aytib beramiz ekan endi imkon qadar.
Oh,
I'm
Yüreğim musajat oldu. Şimdi
Oh,
Quvonchdan baxt tomon shoshadi yurak. To'yu tomoshalar tinchlikdan darak. Shodlikka to'ldiring baxt ostonasin. Yashirman ko'ngilda ni bo'lsa istak. Do'stu yor birlashib bo'lsa bir bilak. Har mehmon azizsiz o'rningiz bo'lak. Dunyoda eng katta yaxshilik nima? Bitta shirin so'zu eng go'zal tilak. Go'zal tilaklar bilan davramizga qadam ranjida qilgan dodalarimiz, akajonlarimiz nomidan Xalil akamizni tilaklari uchun badiy markazimizga Hoji Qurbon akamiz ziyonlariga taklif qilamiz. Qurbon aka marhamat davramizga tashrif buyurasiz. Bugun sizni umringizni, kelajagingizni, saodatingizni tilab qadrli insonlar. Marhamat Xalil aka, davramizga qadam ranjida qilasiz. Qadamlaringizga hasanot, xush kelibsiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, uzoq yaqindan kelgan mana ukam Hoji Qurbonni do'st birodarlari xush kelibsizlar. Nuriddin Tojisar deydi. Yana bir bor xush kelibsizlar. Xudoy mehribon Hoji Qurbonga qancha umr bergan bo'lsa, mana shunday do'stlar Yor birodarlar davrasida o'tkizsin. Hamvaq farzandlarini, nevaralarini, evralarini huzurini ko'rsin deymiz. Ma yerda kelganlarning hammasi niyati shu. Xush ko'rdik. Hoji Qurbon, senga sihat salomatlik. Kelin bilan qo'sha qarib boyagi yaxshi niyatlar mana shu kelib Hammani do'stlaring seni tabriklab chiqib qo'shiq bilan mana shularning hammasiga katta rahmat. Ha. Mana bu yerda ammamizni katta o'g'li Begmurodjon Hoji Qurbonga bir nima qilib endi? Ha. Yelka ba. Rahmat. Ketar rahmat. Tilaklari jobat bo'lsin Allohim. Allohim Hoji Qurbon akamizga uzoq umr ato etsinlar. Do'stlari bilan, qadirdonlari bilan yuzga kirganlarda mana shunday savlatlar, davlatlar tark etmasin. Yanada yaqinlari, eng qadirdon birodarlari Hoji Qurbon akamizga yubiley sarpolarini, tantana sarpolarini, to'yonalarini taqdim etyapti. Qarsayla chalib turamiz akajonlar. Mehmonlarimiz mana Buxoro ochasiga zardus tunlarni taqdim etyaptilar. Navbatda mana jigarlari, jiyanlari, farzandlari bosh oyoq sarpolar bilan tavallud ayyomlarida dodajonlariga boshlari omon bo'lsin deya o'zbegimni do'ppilari ajoyib sarpolarni to'yona qilyaptilar. Ilohim tani jonlari sog', umrlari uzoq bo'lsin. Allohim bergan rizqi nasibasiga ketmas barokatlar ato qilsin Allohim. Katta rahmat sarpolar bilan tashrif buyurgan mehmonlarimizni birlariga ming bersin. Har bir insonni mana shunday yubiley tantanalariga, tavallud ayyomlariga yetkazsin Allohim. Do'stlari, jiyanlari, jigarlari, qadirdonlari nomidan ajoyib sarpolar, sovg'alar taqdim etilyapti. Qimmatbaho kurtkalarni ham dodajonimizga taqdim etishyapti. Do'stlari nomidan kostyum shimlar taqdim etilyapti. Har
qarindoshlarim ham qadrdonlari, do'stlari har doim yo'llarda bo'lsinlar. Bijizga, tillarimizga, dillarimizga ajoyib shiorlar yod bo'lib ketmagan azizlar. Do'st bilan obod uyingar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas ekan vayronadir koshona ham. Fayzulla akamiz bormilar davramizda. Fayzulla aka keling. Bugun siz Hoji Qurbon akamizni tavallud ayyomlarida ham qolaversa butun hayotlar davomida hamroh bo'ladigan insonsiz. Sizga ham bugungi tantana muborak bo'lsin. Tilaklarni yurakdan izhor qilasiz mana shu hoji otamiz uchun. Fayzulla akamiz qanlar? Marhamat, mikrofon sizga taqdim etaman. Birinchi kelganda sizni o'zim qabul qilib, sizni o'zim mehmon qilib, yana sizning haqingizda duo qilib berdim. Yaxshi kunlarga xizmat qilishingizni Allohdan tilab qoldim men. Katta rahmat do'stingiz uchun. Fayzulla akamiz do'stlariga ajoyib boshlar omon bo'lsin deya sarpolarni taqdim etyapti. Umrlar uzoq bo'lsin. Umrlar uzoq bo'lsin ilohim. Qadrdonchiliklaringizga, mehrlaringizga ko'z tegmasin Allohim. Mehrlarni mustahkam qilsin. O'yinga taklif qilamiz. Qodir akamizni taklif qilamiz. Davramizni hurmatli aziz mehmonlardan Hofiz akamiz, Qodir akamiz bormilar? Badiiy markazimiz sahnalarini Qodir akamizga taqdim etamiz. Mana shu qadrdonlar uchun ajoyib taronalarni taqdim etishlarini iltimos qilamiz. Yana bir bor xayrli kech, bugungi boshlangan baxtli lahzalar muborak bo'lsin. Hoji Qurbon akamizga eng yaqin insonlari singillari, opajonlari ajoyib to'yonalarni, sovg'alarni taqdim etyapti. Hoji Qurbon aka, mana shu aziz insonlardan sovg'alarni qabul qilib, bag'ringizga bosib qo'ying. Siz uchun bugun to'yonalari bilan, sovg'alari bilan qadam ranjida qilishgan borlariga, borliqlariga shukr mana shunday azizlarimizni. Yana bir bor tantanamizda barchangizni xush ko'rdik, qadamlaringizga hasanot deb qolamiz. Akajonlarimiz musiqa talab qilyaptilar, raqsga ketishmoqchilar, marhamat. Marhamat hoji. Shoot.
qurursan Masurjon keling.
يعني يغير حياتي ما تاریخ بوله یابد. عرب خانه ده. من شنکه عرب خانه مزد. شنکه سنتکور. منشون فخر. من شیرد اوترگان. انسانlar بخشی استاد مز. بزلر یاش دیک. لکی اونجا پایتام ایتار دیک. لکیم بخشی ده ایت اول نستیک. حاضرم بخشی استاد. رحمت استاد. سلام بولین. من شو عرب خانه. نظر جان رحمت. سلام بولین. سلامت بولین.